Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun axborot texnologiyalari va jarayonlarini matematik modellashtirish fanidan amaliy mashg'ulotlar bo'yicha yaratilgan video kursimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu transport masalasini yechishning potensial usuli, maqsad funksiyasining minimumi. Biz tomonimizdan ishlab chiqilgan reja 3ta savolni bugun yaratıp beradi. Birinci savol, çizikli dasturlash transport masalasının matematik koyuluşu. İkinci savol, transport masalasının potensial usulü bilan yechish. Ve üçüncü, yangi tayanch reja. Biz amaliy darslarni tayyorlayotganimizda quyidagi adabiyotlardan foydalandik. Sizlarga ham tavsiya etamiz. Zaruriyat bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, elektron versiyalarını taqdim etish imkoniyatimiz bor. Birinchi savolni yoritsak. Chiziqli dasturlash transport masalasining matematik qo'yilishi. Berilgan M resurs manbayi va N iste'molchilar. AI yuklarni jo'natish punktlaridagi zaxira. I o'zgaryapti 1 dan M gacha. BJ yukka bo'lgan ehtiyoj. Qayerda J 1 dan M gacha o'zgaradi. Yükünün bir miqdorini i ta'minlovchidan j iste'molchiga tashish narxi c ij ni tashkil qiladi. X ij i ta'minlovchidan j iste'molchiga tashilayotgan yükünün miqdori. Shunday x i ni aniqlash kerakki, qachonki umumiy transport xarajatlari minimal bo'lsin, ya'ni maqsad funksiyamiz minimumni topishga harakat qilsin. Berilgan x m n matritsa qayerda x ij i ta'minlovchidan j iste'molchigacha bo'lgan tashish hajmi. Yuklarni tashishga bo'ladigan umumiy xarajatlar maqsad funksiyasi bilan aniqlanadi va u barobar maqsad funksiyasi barobar summa i 1 dan m gacha, summa j 1 dan n gacha c ij ko'paytirilgan x ij ga va bu minimumga harakatlanish kerak, intilish kerak. Qayerda x ij yuk miqdorlari, c ij yuklarni tashishga ketgan xarajat. Va bunda quyidagi shartlar bajarilishi talab etiladi. X ij ning yig'indisi b ij ga teng bo'ladi. Qayerda j 1 dan n gacha o'zgaryapti va bu iste'molchilarimizni umumiy bo'lgan talabini bizga belgilab beryapti. X i j ning yig'indisi i j dan n gacha bo'lgan holati barobar a i ga, qayerda i 1 dan m gacha o'zgaryapti. Bu it ta'minlovchining zaxirasini bizga ko'rsatib beryapti. Bu yerda tabiiy holki x i j katta juda bo'lmaganda 0 ga teng bo'lish kerak. Ya'ni yukimiz hech qachon salbiy bo'lishi mumkin emas, musbat bo'lmaganda 0 ga teng bo'lishi kerak. Qayerda j ustundagi yuk miqdorlarining yig'indisi va b j iste'molchining umumiy yukka bo'lgan talabini ko'rsatadi, i qatordagi a i ta'minlovchining umumiy yuk zaxirasi. Transport masalasi keltirilgan shartlarga javob berganda va x barobar x j uning yechimi bo'lib hamda egallangan hujayralar soni m plus n minus birdan katta bo'lmasa transport masalasining tayanch rejasi deb aytiladi. Va transport masalasi ikkita modelga to'g'ri keladi. Buni ma'ruza vaqtlarimizda aytib o'tib ketganmiz. Agar zaxiralar summasi ehtiyojlarning summasiga teng bo'lsa, mana bu holat yopiq model deyiladi va bu yopiq model asosida biz tayanch rejani hosil qilishimiz mumkin. Keyin uni optimallikka qaysidir usul yordamida, jumladan bizlarning ishlar ko'rayotgan amaliy ishlarimizda da potensial usuli bilan aniqlab chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi savol bugungi amaliy ishimizda da ko'riladigan transport masalasini potensial usuli bilan yechish. Dastavval bir ikkita teoremani berib ketamiz. Agar transport masalasi x barobar xj tayanch rejasi optimal bo'lsa, u holda u i qayerda i 1 dan n gacha o'zgaryapti. Ta'minlovchi va VJ, J 1 dan M gacha iste'molchilarining potensiallari mavjud va ular quyidagi ikkita shartga javob beradilar. Birinchi shart
UI plus VJ barabar CIJ, qayırda XIJ katta 0. Bu egallangan hujayralar üçün işliydi ve delta IJ barabar UI plus VJ minus CIJ. O küçük yok ki teng 0 ge teng bo'lish kerak. Bu boş hujayralar üçün. Bana şu iki de asosiy formulalar potensial usulunu belgilab beradigan. Şimdi biz o'tgan amaliy işimize de tayanç rejani ikkita usul bilan ishlab chiqdik. Birinci usul bu shimol-g'arb burchak usulü idi. İkinci usulumuza kam harajat usulü. Mana şu kam harajat usulü yordamida aniqlangan rejamize ancha moddiy tomonidan to'g'ri kelar edi. Negaki harajati pastroq edi. Ushani asos qilib olib biz potensiallar usulü bilan bunu yaxshilashga harakat qilamiz. Potensial usulünün mahiyyatı yukarıda aytilgan birinci formulu egallangan hujayralar üçün işliydi. Birinci potensiallı biz 0 deb oladigan bo'lsak, qolgan potensiallarni şundan kelib chiqishi mümkün. Negaki, mesela u potensial 0 bo'ladigan bo'lsa, u holatda V potensiali barabar C, IJ, minus U, I bo'ladi. Shunday qilib, qaysi potensiallı 0 deb olishga harakat qilish kerak? Qaysi hujayralar ko'proq egallangan bo'lsa, şunu alınsa maksatka muvofiq bo'ladi. Bizning misolimizda tahlil qiladigan bo'lsak, ustunlar bo'yicha ham, qatorlar bo'yicha ham ikkita hujayralardan egallangan ekan. Shuning uchun u bir potensialni 0 deb olamiz va qolgan potensiallar bundan kelib chiqadi. Bundan egallangan hujayralar bo'yicha yuradigan bo'lsak, V1 potensial aniqlanadi. Bu yerda V1 barobar C 1, 1, minus U, 1 bo'ladi. Yani 1, minus 0 bo'lsa 1 potensialı çıkıp geldi. Ve V3 potensialını ham topish imkoniyatimiz bor. V3 potensialı barabar A, 1, C, 1, 3'den yana 0 ile ayrı olsak 3 potensialı. Bana şu tariqada qolgan potensiallarım aniqlandı. Barcha potensiallar aniqlangandan keyin endi egallangan hujayralar uchun ikinci formulani ishlayotganini bajarilayotganini tekshirib chiqishimiz kerak. Ya'ni delta IJ barabar UI plus VJ minus CIJ. Bu kichik yoki teng 0 bo'lish kerak. Agar mana shu shart bajarilmasa, u holatda tayanch rejasini qaytadan hisoblab chiqish kerak. Ya'ni optimizatsiya qilishimizga to'g'ri keladi. Mana şu yo'sinda egallanmagan hujayralar uchun bize delta'ni hisoblab chiqdik. A1 B2 kesilmasligi hujayrada -17, A1 B4da -21, A2 B1da -1, A2 B3da 5. Mana bu yerda buzilish kuzatilyapti. A3 B1da 9 va nihoyat A3 B4da -3. Bizda ikkita egallanmagan hujayralar uchun ikkinchi formulani bajarilmayotganini biz aniqladik. Mana bular uchun qaytadan potensial usuli bilan sikl yaratgan holatda qayta hisoblashlarni tashkillashtirishimiz kerak. Mana keyingi slaydda A3 B1 hujayrasini qizil doiraga olingan. Mana shundan boshlab sikl yaratiladi. Qayta hisoblash sikli yaratiladi va bu sikl A3B1, A3B3, A1B3 va nihoyat A1B1 hujayralardan o'tib boradi. Egallangan hujayralardan o'tishi shart. Qonun shunday. Va A1 A3B1 ga plus deb olinadigan bo'lsa, A3B3 minus deb olinadi. Mana potensiallar shu yerda ham ko'rinib turibdi. Yaqol ko'rinib turibdi. Plus minus, plus minus, ya'ni qaysidir hujayralarga ma'lum miqdordagi yuk qo'yiladi, qaysidir hujayralardan ma'lum miqdordagi yuk ayriladi. Buni qanday bilamiz? Minus nuqtalaridagi yuklarni yozib chiqamiz. Delta minimum barobar 80 va 90 bo'lib chiqib keldi. Bunda minimumimiz bizga 80 to'g'ri kelyapti. Shunday qilib delta minimum barabar 80 bo'ldi.
Endi minus nuqtalardan ayıramız, plus nuqtalarga qo'shamiz. Mana keyingi slaydda yangi hosil bo'lgan tayanch rejani ko'rib chiqishimiz mumkin. Endi qaytadan potensiallar yordamida potensiallarni aniqlab chiqamiz. Birinchi potensial A3 qatori uchun olinadi. 0 deb negaki bu yerda 3 ta egallangan hujayralar va hisoblashimizni yengillashtiriladi. Birdaniga bizga 3 ta potensial aniqlashimiz mumkin. Bu potensiallar V1, V2 va nihoyat V3 ni aniqlashimiz mumkin. Keyingi slaydda barcha aniqlangan potensiallar keltirilgan. Shunday qilib U1 potensial -11, U2 -1, U3 0, V1 3, V2 5, V3 14 va nihoyat V4 3 ga teng ekan. Endi shu potensiallar yordamida egallanmagan hujayralar uchun ikkinchi shartni bajarilishini tekshirib chiqamiz. Keyingi tayanch rejada biz ko'rib turibmizki, bizada bitta A2 B3 uchun ikkinchi shart, ya'ni delta IJ barobar UI plus VJ minus CIJ bajarilmayapti. Bitta buzilish bor va bu buzilish 5 ga teng ekan. Lekin funksionalni hisoblab chiqqanimizda tashqi ketayotgan xarajatlar 1230 miqdorini tashkil ko'rsatdi. Bu 720 miqdorga nisbatan kam xarajat usuli bilan yaratilgan tayanch rejaga nisbatan bizlarga qulayroq bo'lib chiqdi. Bu hali maksimum optimumiga kelgani yo'q. Keyingi rejada slaydda biz mana shu A2 B3 hujayrasini belgilab oldik. Bu yerdan siklni tashkil qilamiz. Bu sikl egallangan hujayralar o'tish o'tadi. Ya'ni A2 B3 dan boshlanib A2 B2 ga A3 B2 A3 B3 bo'yicha o'tadi. Keyingi slaydda mana shu qizil chiziq bilan o'tadigan siklni ko'rsatib qo'ydik. Va nihoyat delta minimum hisoblanyapti. 10 va 30 minusda turgan ikkita potensialni oldik va bu 10 30 ga to'g'ri kelyapti. Tashish miqdorlari, yukda bo'lgan talablari va minusdan 10 miqdordagi yuk ayriladi, plusga qo'shiladi. Yangi tayanch rejani quyidagi slaydda biz sizga keltiryapmiz. Endi tayanch reja hosil bo'ldi. Tayanch rejani asosida endi potensiallarni aniqlashimiz kerak. Bu potensiallar egallanmagan hujayralar uchun ikkinchi shartni bajarilishini tekshirishga imkoniyat ochib beradi. Mana keyingi slaydda barcha potensiallar aniqlangani ma'lum bo'ldi. Va bu potensiallar U1 -5, U2 0, U3 1, nihoyat V1 2, V2 4, V3 8 va V4 2 ga teng bo'lyapti. Endi egallanmagan hujayralar uchun ikkinchi shartni delta IJ barobar UI plus VJ minus CIJ ni bajarilishini tekshirishimiz kerak va hosil bo'lgan har bitta hujayradagi hosil bo'layotgan son kichik yoki teng 0 ga teng bo'lish kerak. Bu slaydda ko'rinib turibdiki, barcha egallanmagan hujayralar uchun bizada manfiy sonlar chiqib keldi. -4, -12, -16, -10, -5 va nihoyat -3. Bu nimadan dalolat beryapti? Hosil bo'lgan tayanch rejamiza optimal. Endi funksionalni hisoblab chiqamiz. Funksionalni hisoblashda natijasi shuni ko'rsatyaptiki, 1180 miqdorga to'g'ri kelyapti. Ya'ni bundan oldingi hisoblangan rejaga nisbatan yana ham bizga qulayliroq varianti hosil bo'ldi. 30 miqdorga nisbatan bizda tashqi ketayotgan xarajatlar kamayar ekan.
Şuna kılıp bana hürmetli talabalar sizler bilen yine bitti amali işini görüp çıktık. İşilege rivaç, gizilege birilgen variantlar asası da bana şu amali işlerini bacarışilege sizlerge tılap kalemem. Sorular bulsa merhamet bize cevap verişimizde tayarımız. İtibarınlar için rahmet.